assalomu alaykum xudo xohlasa mana yarim soat davomida linzalarni tasvir yasash deganni tugatib tashlashimiz kerak endi ungacha qolmasligimiz kerak yarim soatimiz qoldiya mayli yig'uvchi linzada tasvir yasash uchun nurlarni qanday tanlash kerak hop man bir savollarni ko'rib olay ha mayli mana demak ayrim savollarga o'tgan darsda javob berib tashlaymiz ketdik xullas xullas man hozir sizlarga linzalarda qanaqa qilib tasvir yasaladi o'shalarni ko'rib beraman bo'ldimi bo'ldi demak yig'uvchi linzada tasvir yasashni ko'ramiz bir deymizda de yig'uvchi linzada tasvir yasash yig'uvchi linzada tasvir yasash bo'ldi yig'uvchi linzada tasvir yasashdan boshlaymiz uni nima qilishimiz kerak yig'uvchi linzani olamiz mana oldik yig'uvchi linzani boyagi optik o'qni o'tkazamiz qayerdan o'tkazamiz bosh optik o'qdan yani. o'tyapmiz yani. a o'sha mavzularni endi fokus masofalar bor fokus masofa ikki tarafda yani. ham fokus bo'ladi keyin ikkilangan fokus masofalari bo'ladi ikki f ikki f ana endi bunda tasvirni qanday de yasaymiz degan yani. savol tug'iladi endi bitta buyumni tanlab olish kerak bo'ldi buyumni tanlab olsak bo'ldi demak misol uchun mana shu yerga nimani qo'ydik buyumni buyum bu endi o'sha buyumni eng uchidan nima qilaman optik o'qqa parallel qilib nur jo'nataman optik o'qqa parallel qilib ho'p bu yig'uvchi linzani xususiyati nima edi hamma o'ziga tushgan nurni fokusda nima qilardi yig'ib berardi endi sizlarni katak daftarlaringizda chiroyliroq chiqadi bu ya'ni tekis chizsa bo'ladi unda hozir qiyshayaman boshqa bo'ladi endi keyingi nurni qayerdan o'tkazaman optik o'qqa qarab yuboraman bosh optik o'qqa bosh optik o'qqa tushgan nur o'tgan darsda o'tandik tor o'tib ketadi degandika hech qayoqqa burilmaydi degandik va nurlar qayerdadir kesishadi kesishgan joyi qayerga to'g'ri keladi g'irt ikki fni ustiga to'g'ri kelib qoladi ana o'sha mana bu yerda tasvir hosil bo'ldi deymiz biz bo'ldi bu yerda tasvir hosil bo'ldi ya'ni nurlarni kesishgan joyida tasvir hosil bo'ladi sizlar hozir tekis qilib chizsanglar xuddi ana shu ikki fni to'g'risida nima bo'ladi tasvir hosil bo'ladi va mana buni o'lchami qanday bo'lsa xuddi shunday o'lchamda hosil bo'ladi keyin tasvirda uchta parametr bo'ladi birinchi kattalashganmi kichiklashganmi degan savolga javob berish kerak nima kattalashmagan ya'ni o'z kattaligida kattalashmagan ham kichiklashmagan ham o'z kattaligida hop ikkinchi tasvir to'g'ri turibdimi yoki teskarimi mana u yoqqa qarab turadi bu yoqqa qarab qoldi demak teskari bo'lib qoldi tasvirimiz teskari teskari uchinchi tasvirimiz haqiqiymi yoki mavhummi degan savolga javob beramiz haqiqiy tasvir bo'lishi uchun mana linzadan yoqda nurlar kesishgan joyda hosil bo'ladi mavhum tasvir esa linzadan bu yoqda tasvir kesmaydi nima kesmaydi nurlar kesismaydi orqasiga qaytarib kesishtiramizda orqasiga qaytarib kesishtiradigan bo'lsak mavhum tasvir hosil bo'ladi tushunarlimi d demak bu haqiqiy tasvir ekan ya'ni bunaqa bitta og'izda mana buyum turgan tarafdan ikkinchi tarafda tasvir hosil bo'lsa haqiqiy bo'ladi bola desak bo'ladi de. i e, buyum turgan tarafni o'zida tasvir hosil bo'lib qolsa u mavhum tasvir bo'ladi tushundingizmi farqini bu nima bo'lyapti buyum turgan tarafdan teskari tarafdan linzadan bu yoqda hosil bo'lyapti demak nima bo'ladi haqiqiy bo'ladi agar mana shu yerda yoki bu yerda tasvir hosil bo'lib qolsa ya'ni linzani buyoqda turibdiku buyum o'sha yoqda tasvir hosil bo'lsa uni mavhum tasvir deymiz bo'ldi endi buni chizib oldingiz yana bitta holatni ko'rib beraman endi boshqacharoq holat bo'lishi mumkin Xo'p, yana xuddi o'sha yig'uvchi linzani ko'ramiz bunaqa chizilmaydi F, F, 2 f 2 f Mana F, mana f 2F, mana 2 f katak zo'rda buni tushuntirish uchun katagimiz yo'q nima qilamiz endi katakli daftar endi tekisc yoki lineyka kerak lineyka bo'lmasa ahvol chatoq hop mana man anani qo'ydim buyumni mana shu yerga qo'ydim nima qilaman xuddi boyagi qilgan ishimni qilaman boshida mana bunga g'irt perpendikular nur tushiraman mana tushirdim uni nima qiladi fokusda yig'ib beradi manga mana mana unaqa qilib keyin nima qilaman man bu yerdan mana bunaqa qilib jo'nataman mana xullas bu buyoqda mana tasvirimiz hosil bo'ladi endi to'g'ri chiqdimi yo'qmi bilmayman to'g'ri chiqqan bo'lishi kerak endi boyagi lineyka lineykada chizinglarda ja bo'lmasa yoki katak bilan sanab ishlashni o'rganinglar to'g'ri chizinglar faqat mana to'g'ri mana shu yerdan o'tish kerak to'g'ri fokusdan o'tish kerak tushunarlimi Bol, lineyka bilan zo'r chiqadi chiroyli chiqadi ho'p mana demak yana uchta işte parametrni yozishim kerak mana demak o'zi umumiy qoidasini tushuntirib ketay nima bo'lyapti mana yig'uvchi in tasvir hosil bo'lishi uchun buyumdan ikkita -e nur tanlab olishni o'zi yetarli bo'lyapti ikkita -e nur bittasini to'g'ri linzaga tushiraman u fokusdan o'tadi hu ikkinchisini to'g'ri bosh optik yuboraman u yerdan nur to'g'ri o'tib ketadi hech qayoqqa og'ishmaydi tushunarlimi ana shu ikkita nurni tushirishni bilsanglar bo'ldi mana shu ikkita nur kesishgan joyda tasvir hosil bo'lib qo'yadi kesigan joyiga qarab yo'naladi mana bu, bu optika o'qdan pastga yokitepa tepagasi endi yo'qku xullasda ana markelni siyohi oqiyib qoldi mazza qildi qo'llarim qoraydi <coughs> xullas birinchi nima kattalashganmi kichiklashganmi mana bu kichkinagina edi bu yoqi kattayib ketib qoldi demak kattalashgan kattalashgan ho'p to'g'rimi teskarimi ikkinchisi yana teskari to'g'rimi ya'ni bu yoqqa qarab turdi u to'nkalib qoldi teskari ho'p uchinchi nima endi haqiqiymi mavhummi linza bu yoqda buyum bu yoqda bir tarafda turibdi tasvir bir tarafda turibdi haqiqiy tasvir ya'ni linzani ikkita tarafida turibdi va mana bu tasvir mana bu tasvir va buyumlar ikkita tarafda demak haqiqiy yoki bo'lmasam haqiqiy deyish uchun nurlar o'zini yo'nalishi kesisgan bo'lishi kerak edi biza orqasiga qaytarmasligimiz kerak edi hozir ham bir ko'ramiz bu haqiqiy bo'ldi ana yozib olasizlar yana bitta holatini ko'rsataman yig'uvchiga mavhum boyagi tasvir hosil bo'ladigan holatini ko'rsataman hozir endi mavhum tasvir ham hosil bo'lsa bo'larkan mana yig'uvchi linzada hozir shuni ko'ramiz nasib qilsa unaqa siyohla to'kma markeljon obo uni yoz yaxshi bolalarga yaxshi bo'ladi bo'ladi ana demak ef ef ikki f ikki sal kattaroq qilib chizdim ahamiyat berdingizmi fimiz sal uzoqlashib ketdi bu bosh fokuslarimiz bu ikkilangan fokusimiz o'sha fokusni fokus ikkiga ko'paytirganimizda bo'lgani bo'ldi boshqa hech narsa emas bir ikki degani ho'p endi fokusdan hosil hosilqila qo'yaman mana shu yerda qo'yaman yana bitta chiroyli holati bor ekan o'shani ham ko'rib beraman mana shu yerda hozir qarab turinglar bundan keyin ko'rib beraman xudo xohlasa mana fokusdan ichkarida hozir qo'ydim demak ketdi mana nima qilish kerak fokusdan o'tish kerak nur mana ana ketdi nur endi ikkinchi ish nima qilishim kerak bosh o'ptik o'qqa qarab yo'naltirishim kerak nima bo'ladi u ana bular kesishadimi shu kesishda kesishmaydi işte. Kes ayrilib ketyaptiku to'g'rimi endi nima qilaman nurlarni boya aytganimdek ortga qaytaraman mana ortga qaytarsam qayerdadir kesishadida xullas mana kesishdi deylik xullas kesishadi mana shu chizg'ichni yoqqa qarab chizdingizku xuddi shunday qo'yasizda orqasiga qarab yuborasiz ikkalasini ham orqasiga chizib yuborasiz qayerdadir o'sha chiziqlar kesishadi chunki bu buyog'iga qarasangiz ochilib ketyapti u yoqqa qarab chizsangiz nima qiladi kesishadi demak bu buyum bo'ladigan bo'lsa mana bu tasvir bo'lyapti ko'rdingizmi demak buyumimiz nima bo'ldi birinchi kattalashdimi kichiklashdimi kattalashdi kattalashgan tasvir hosil bo'ldi to'g'rimi kattalashgan deymiz ya'ni mana bu tasvir bu buyum endi ikkinchi to'g'rimi teskarimi g'ir to'g'ri chunki bu yoqqa qarab turuvdi u yoqqa qarab turibdi bu ham to'g'ri uchinchi haqiqiymi mavhummi desa mavhum deyman nimaga ikkalasi şey ham linzani bir tomonida bo'lyapti yoki bo'lmasam nurni nima qilyapmiz orqasiga qaytarib tutashtiryapmiz o'shaning uchun bu mavhum tasvir ikkita sabab bor ha mavhum deyishimizga xohlang ikkitasidan bittasini oli oling o'zigizga xullas linzadan bir tarafda hosil bo'lsa ya'ni buyum ham mana bu tasvir ham linzadan bir tarafda qolib ketsa u tasvir mavhum tasvir bo'ladi yoki bo'lmasam buni oling mana nurni orqasiga qaytarib tutashtirimizga tutashtirganimizda hosil bo'lgan tasvir mavhum tasvir bo'ladi mana nurni orqasiga qaytarib tutashtiramiz bu tasvir mavhum tasvir bo'ladi tushunarlimi ana bu mavhum ekan mana mavhumni ham ko'rdik hozir tasvir bo'lmaydigan holati bor tasvir вoобще hosil bo'lmay qoladi ko'rasizlar hozir <coughs> tasvir hosil bo'lmaydigan holat mana shu yig'uvchi linzani o'zida tasvir hosil bo'lmaydigan holatni holatdi hozir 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 vaqtimiz yetarli ekan bo'ladi endi qaraymiz mana endi shoshibroq o'taman dars manimcha hop ana qarang fokus fokus bo'ldi fokus o'zi yetadi hozir bizarga chunki fokusni ustiga joylaymanda mana shu fokusni ustida turib qolsa demak nima bo'lar ekan tasvir hosil bo'ladi hozir ko'ramiz o'zlamiz mana qarang katakka chizganingizda rosa chiroyli ko'rinadi sal buyoqroq chizishim kerak ekan a mana shu ikkita masofa teng bo'lishi kerakda fokus mana nurni tushirdim fokusni yig'ib beradi to'g'rimi to'ppa to'g'ri endi bosh oioqa tushiraman nima qiladi bu g'irt parallel to'g'ri chiziqlar bo'lib qoladida ikkalasi ham orqasiga qaytarsangiz ham ketaveradi u cheksizlikka qarab u yoqqa qart ham ketaveradi cheksizlikka qarab hech bir joyda kesishmaydi tasvir kesishgan joyda hosil bo'ladi to'g'rimi nurlarni lekin bunda kesishmaydi mana orqasiga ham qaytarib qaytaroamiz ular parallelligicha ketib qolaveradi mana shunaqa qilib katak daftarda boyagi lineyka bilan chiroyli chiqadi bu demak buni tasvir hosil bo'lmaydi deymiz bir o'zi tasvir hosil bo'lmasa tasvirni parametrlari m bo'lmaydida bir ikki kuchi to'g'ri teskari mavqumi to'g'rimi demak bunda tasvir hosil bo'lmaydi deymiz yoki bo'lmasam tasvir judayam bir cheksizlikda hosil bo'ladi deb qaraladi ana endi sochuvchi linzaga o'tamiz e to'xtanglar yig'uvchi linzani nah, hali tugatmadik <coughs> formulasini aytishimiz kerak mana e eobo yana bitta chizib chizomiz xullas boya bir joyda qo'ysak ikkinchi joyda tasvir hosil bo'lyapti to'g'rimi bu buyum bu tasvir qandaydir fokus masofasi yani, ham bor a fokus masofasi ana endi mana bu masofani d deyman nima d degani yozasiz linzadan buyumgacha bo'lgan masofa deb qo'ying d linzadan buyumgacha bo'lgan masofa bu buyumda mana linzadan buyumgacha bo'lgan masofa d deb de belgilaymiz endi mana buni kichkina f deb belgilayman buni linzadan tasvirgacha bo'lgan masofa deb qo'ying f f linzadan tasvirgacha bo'lgan masofa deb qo'ying tushundingizmi yozing endi linzani fokus masofasini topish uchun bir taqsim f teng bir taqsim d plyus bir taqsim f qilasiz mana shunaqa qilasiz tushundingizmi xuddi <laughs> mana shu ishni qilsangiz linzani fokus masofasini topa olasiz bir taqsim f nimaga teng d ga teng shu narsani d teng deb yozsangiz ham bo'laveradi hech o'tkizmaysiz endi qarang bu haqiqiy tasvir hosil bo'lganda shunaqa bo'ladi haqiqiy tasviringiz haqiqiy bo'lganda shunaqa bo'ladi boya bitta ko'rdik mana shu yig'uvchi linzada mavhum tasvir ham hosil bo'ldi to'g'rimi mavhum tasvir hosil bo'lganda mana bu joyni minus qo'yasiz ya'ni bir tasim f teng bir tasim d minus bir tasim f bo'ladi yozib qo'yasiz buni mavhum tasvir uchun mavhum tasvir ya'ni mavhum tasvir hosil bu bo'lganda bunga qo'yasiz haqiqiyda bunga qo'yasiz bo'ldi muammosi yo'q xudo xohlasa endi sochuvchini ko'rib uoramiz darrov uni bunaqa ko'p holatlar yo'q darrov ko'rib uolramiz xudo xohlasa bitta misol bilan keltirib beraveraman chunki hammasi bir xilda uni deyarli hammasi deyarli bir xil chiqadi ho'p mana sochuvchi linzani oldim bosh optik o'kni belgiladim optik o'qni o'tkazdim yani, fokusni belgilayman yana ya ya ya. mana ya ya. ya. bu fokusni ham belgilayman ikkilangan fokuslarni ham belgilab qo'yaman endi xohlagan joyimizga qo'yamiz umuman qizig'i yo'q bunga hammasida ma'hum tasvir ma'hum tasvir mavhum dasvur ketaveradi mana qo'ydim nima qiladi bu nurni sochib beradi mana sochib beradi sochgan nurini orqasiga qaytarganimizda u fokusdan o'tishi kerak bo'ladi mana shu chiziqni to'g'ri bo'lishiga ahamiyat bering ya'ni bu lineykani qo'yayotganingizda mana shu yer bilan mana bu yerga to'g'irlab keyin chizing buyog'ini tushunarlimi chunki ortiga qaytarganingizda bu nur fokusdan o'tishi kerak shunaqa o darsimizda aytgan deka oldingilarda ho'p mana ikkinchi nurni nima qilaman boyagi an'anaga muvofiq nimani o'zidan ut, o'tkazaman mana bosh o'pti o'zidan bular kesisyapmi yo'q kesishmaydi nima bo'ldi уже mana bu yerda orqasiga qaytarib qo'yibmana mana shu yerda tasvir hosil bo'ladi bu buyum mana bu tasvir tushunarlimi ho'p tasvirni parametrlari bir kattalashdimi kichiklashdimi mana buyum tasvir kichkina bo'lib qoldi demak kichiklashdi kichiklashgan deymiz ya'ni tasvirimiz kichiklashganda o'shaning uchun kichiklashgan deb yozamiz ho'p to'g'rimi teskarimi to'g'ri to'g'rimi ya'ni bu yoqqa qarab turdi u yoqqa qarab turibdi to'g'ri tasvir to'g'ri uchinchi haqiqiymi ma'hummi ma'hum nimaga ikkalasi ham linzani bir tarafida yotdi yoki bo'lmasam nurni haqiqiy ketayotganlari kesishmadi orqasiga qaytarganim kesihdi mana orqasiga qaytarganimda kesishdi orqasiga qaytarganimda kesishgani uchun tasvir tasvird endi mana bu masofa nima bo'ladi mana buyumdan linzagacha bo'lgan masofani d derdik tasvirdan mana tasvirdan linzagacha bo'lgan masofani if derdik endi o'shani formulasi minus bir taqsim f teng bir taqsim d minus bir taqsim ef kichkina f bu kichkina f bu mana sochuvchi linzani fokus masofasini topish formulasi tushunarlimi mana tasvir ma'qum bo'lganda mana bu yer minus bo'lardi to'g'rimi e, i ikkinchidan eslasanglar u oldingi darsimizda aytgandik e, sochuvchi linzada fokus masofa manfiy bo'ladi degan demak chiqmagan e, masalalaringizni mana shu video ostida ham mavzu yozilib turibdi o'sha mavzuni oxirida mana bunaqa belgini bossanglar telegram kanalimiz va guruhimiz chiqadi bu chekkadagi belgini o'sha telegram kanalimiz guruhimizga a'zo bo'lib o'sha yerda chiqmagan masalalaringizni bemalol so'rashingiz mumkin ana bo'lmasa mavzu tugadi xudo xohlasa